15 milyon bana aytilayotganken 11 milyon hozirda savdosi bo'lib qopti mana shu qizimizda. Qiziqlik akalardan 8.5 dan aytilyapti. Hozirda 7 milyon so'mdan bir tekis savdosi bo'lib qopti mana shu qizlarimizda. Ikkalasi quyuqsoy 17 milyon so'm savdo berayotgan ekan. Mana shu uchalasi bir joyda 8 milyon 400 dan ertalabdan sotildi. Mana sotilganlarini ham imkon qadar ko'proq olishga bozorga harakat qilyapmiz do'stlar. Endi keyingi videolarimiz boqma o'kizlardan bo'ladi. Ikkinchi qism video, xudo xolasa buni ham bir o'tgan bozor 3 qismmi shunday qildik boqmalarni. Dehqonlardan, olib sotarlardan hammasini bir chetdan tushiramiz. Nasib bugun ham kecha ishni tugatdik. Termiz 40 yillik 9-chi brigad Toji bobomizda o'choqlarini tugatdik. Videosi ham chiqadi. Ko'rasizlar, baho berasizlar ishlarimizga. Bugun ham vaqtimiz bor. Xudo xolasa abetgacha polni syomka qilamiz. Iloji boricha turbo oxirlarda ham syomkalarni chiqarishga harakat qilamiz vaqt qolsa agar. Harakat qilib. Mana endi videomizni boshlaymiz dehqonlardan. Aka, dehqondanmi? Yashang, dehqonchilikdan boshlaydik. Qancha vaqt qo'yilyapti o'kizga? Xo'p, savdosi qancha bo'ldi? 10 so'rayapti. Mana do'stlar, dehqonlardan boshladik. 12 million so'm aytishyapti, 10 million so'm hozirda savdosi bo'lib qopti. 2 yoshardan o'tgan tiyorgana? 3ga kirgan. Boqmaga tayyor turibdi. 12 dan qancha o'tsa berasiz? 11.5 bo'lsa deyapti. 11.5 bo'lsa beriladi mana. Ko'ramiz buni ham videosini. Savdoingizni bersin. Keyingi boqma videolarimiz akalarimizdan nech pul olayapti? Nech pul olayapti? 84 dan 3 ta. Uchalasi 84 dan ketdimi? Yashang mana. 8 million 400 dan uchalasi bir joyda ketdi. Bunday bo'lganda 25.5 million bo'ladimi? Iplarni olib keldi. 24 dan 5 million 300 bo'lar ekan. 5 million 200 mi shunday? Mana shu uchalasi bir joyda 8 million 400 dan ertalabdan sotildi. Mana sotilganlarini ham imkon qadar ko'proq olishga bozorga harakat qilyapmiz do'stlar. Va keyingilari mana shu partiya ketadi bular ham shu 9 milliondan aytilyapti. 10 milliondan savdolari kelishib chiqaveradi. 686 laboni ho'kizlari boqma. Bular qancha bo'lyapti aka? Qaysi? Mana bular. Endi so'r qancha so'rayapti? 6 milliondan ikkalasi bir joyda 12 million so'm so'ralyapti. Aka bu ala qancha bo'lib qoldi? Ala qancha bo'lib qoldi? Ha? Savdo bilan. Oxirgisi qancha bo'lib qoldi? 6.5. Aytilishi qancha bo'lyapti? 8.5 million aytilayotgan ekan mana shu o'kizimiz hozirda 6.5 million savdosi bo'lib qopti oxirgisi har xil 6 million 6.5 million bo'lib qopti dehqonlardan ko'rsatib boshlayapmiz ko'proq videomizda. Harakat qilyapmiz dehqonlardan ko'proq video olishga do'stlar. Xo'sh, keyingi ho'kizimiz 12 million so'm baho qilyapti. Hozirda savdosi 10 million so'm bo'lib qopti mana shu qizil ho'kizimizda. Mana uzun ho'kiz ekan bu ham. Boqma tushayotgan ho'kizlardan. Endi yana ham boqsa bo'ladi ularni. Bemalol boqishga tayyor bunday bo'lganda ho'kizlar. Endi mana bu qoralarni egalari bormayoq bilan. Aka, bu ho'kizlar kimdan? Sizlardan emasmi? Savdosi qancha aytyapsiz? 9.5 deyapti. 9.5 mana dehqondan ha. 9.5 million so'm aytilyapti va dehqonlardan 8 million 400 8.5 savdosi bo'lib qopti boqma o'kizi. 2 yoshar bor ha? 2 yoshar, 2 yoshdan oshgan mana bo'ylari baland. O'kiz biri 15lar bor bo'ylari mana dehqonlardan. Qancha bo'lsa beriladi? 8.5 dan baland. 9 dan o'tib beriladi mana shu o'kizimizda. Aka, qora qancha bo'lib qoldi? 8 million savdosi bo'lib qoldi. 10 million aytilyapti. 10 million aytilyapti, mana 8 million so'm savdosi bo'lib qopti mana shu qorani ham. Bozorning ichida mana tepa-tep boshlandi. Imkon qadar ehtiyot bo'lib syomka qilmasak juda qiyin do'stlar. Yashang. Boqilgan-a bular? Yo'q, boqmama. Boqishga tayyor ho'kizlar mana, boqma ho'kizlar. Simental bashara o'zimizning jaydari ho'kizlardan. 10 qancha aytilyapti? 15. 15 aytilyapti, 12 savdo bo'ldi-ya. 11. 15 million mana aytilayotgan ekan, 11 million hozirda savdosi bo'lib qopti mana shu qizimizda. Bu qoralarchi? 8.5. Bu 8.5 ga olingan-a?
u sizdan emas. 10 million. U ham olindi. Yashang. 8.5 ga mana bunisi olindi, 10 million so'mga mana bu ho'kizimiz boqma olindi. Ertalabdan mana sotilgan mollarni ham, olinganlarni ham imkon qadar tushirishga harakat qilyapmiz. Kanalimizda yangilar albatta obuna bo'lasiz. Videolarga like bosishni unutmaysiz. Chunki obuna bo'lib qo'ysangiz, mana shunday qiziq videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga musharraf bo'lasiz va videolarga like bossangiz, boshqalarga videolarimiz ertaroq yetib borishiga ozgina hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Qanday savollar tug'ilsa agar video yuzasidan kommentariyada yozib qoldirsangiz, imkon qadar harakat qilamiz videolarga javob yozishga. Qish keyingi boqmalardan ko'rsatib boshladik. Dara tayyor bo'lar xo'sh. Mana u 6.5, shundaymi? 6.5 savdosi bo'lyapti. Qancha aytilyapti bu? O'zini 5.5 bo'lyapti savdosi. Buni qancha aytyapsiz? 7.5 deyapti. 7.5 aytilyapti, 6.5 savdosi. Bunisi 5.5. 6.5 deyapmiz. 6.5 deyapsiz, 5.5 savdosi. Bunisi 5 deyapmiz, 4 million bo'lyapti. Yashang. Narxlarda aytib o'tib ketdik. Boqma bular hali buzoq, ha, bunday bo'lganda. 2 yoshlarga to'lmagan ho'kizchalar. Va katta 16 million deyapti. Oh, voy, ehtiyot bo'lmaysiz. 16 million aytyapsiz. Savdosi 13.5 bo'lyapti. Ey, yashang. O'zimizni joydarmi yo chetdikmi? Joylari aralashib. Joylari aralashib ketgan. 16 million so'm aytilyapti. Hozirda 12 million savdosi bo'lib qopti mana bu. Boqma bu ham bo'ylari biri 30lar bor, juda baland joylari aralashgan ho'kizlardan. Endi bu tomondan sal quyosh tushadi, shuning uchun yonboshdan olishga harakat qilyapmiz. Qish keyingi akalarda ho'kizlardan boshlaymiz. 12 million so'm mana shu ho'kizimiz aytilyapti hozirda. 10 million so'm savdosi bo'lib qopti. Boqma bu ham bo'ylari baland bo'lgandan sal ozonroq ekan, shuning uchun narxlari arzonroq aytilyapti. Bunday bo'lganda 10 million so'm ham normalda. Buni hali to'yildirish uchun ham ancha xizmat qilish kerak. Bular kimdan? Yo'qmi? Buchi? Xo'sh, keyingi ho'kizlarimiz akalardan, qiziriqlik akalardan 8.5 dan aytilyapti. Hozirda 7 million so'mdan bir tekis savdosi bo'lib qopti mana shu ho'kizlarimizda. Ko'rsatib o'tib ketamiz bu akalarimizni. Mollarni har hafta chiqaramiz. Aytish bo'yicha 7 million so'mdan hozirda savdosi bo'lib qopti bularda. Qancha? 75 million deyiraman. 7 million 500 aytilyapti. 71 savdosi bo'lib qopti mana shu qizimizga. Buni bir joyga baylab qo'ying. 71 bo'lgan mana shu qizimiz. Bir joyga baylab qo'ymasangiz hammani garang qiladi. Bu qancha bo'lib qoldi aka qora? 81 so'rayapti. 81 so'rayapti. Siz qancha 9 aytyapsizmi? Aytilishi 9. Aytilishi 9, 81 mana savdosi bo'lib qopti shoxlar o'kizi. Boqma tushiyorgan o'kizlardan. 9 aytilishi. Xo'sh, ikkita bir joyda boqma o'kizimiz ko'rsatib boshladik. 1 milliondan 22 million so'm ikkalasi bir joyda aytilyapti. Hozirda savdosi 17 bo'ldi, ha? 17 million so'm bo'lib qopti. Tushiyorgan ho'kizlar bular. 3ga kirmagan, ha? 3ga kirmadi. Tushiyorgan 2 yoshlardan o'tgan ho'kizlar mana shular. 17 ga ikkalasi bir joyda berilmayapti bo'ylari ham. Biri o'ndan bor, bunisi salgina 4 cm, bunisidan maydaroq. Ikkalasi quyuqchi. 17 million so'm savdo bo'layotgan ekan. Aka, bu qancha bo'lib qoldi? Savdosi 11 millionga berilmayapti. 11 ga berilmayapti. Qancha bo'lsa berilar ekan? 12 million bo'lsa beriladi mana. 11 millionga mana shu ho'kizimiz ham berilmadi. Tushiyorgan ho'kiz, ha, 3ga kirmayapti, ha? 3 yoshar ho'kiz ekan, bemalol ob boqishga tayyor bunday bo'lganda. Mana. Xo'sh, keyingi alaparod ho'kizimiz 11 million so'm aytilyapti. Hozirda 9 million 200 ming so'm savdosi bo'lib qopti. Imkon qadar tezroq videolarda aytib o'tishga harakat qilyapti mollarni, chunki bozorda mol juda ko'p. Harakat qilib hammasini bir boshdan tushirib o'tishga harakat qilyapmiz do'stlar. Endi ma'lumotlar sal kamroq berayotgan bo'lishi mumkin, lekin videolar tez-tez narxlarini aytib o'tib ketmasak ulgurmaymiz, obed bo'lib qoladi. Ular qanchadan bo'layotgan ekan? Egalari kim? 8.5 so'rayapman. 8.5 ga bermayaptimi? 8. Bunisini 8 million. Qancha aytyapti? 9 million so'mdan aytilyapti. 8 ga 8.5 million so'rashyapti akalar, hozirda berilmayotgan ekan. Mana akalarimizni
mollardan yana ko'rsatib boshladik. Har hafta ko'rsatamiz mana shu gazeldagi mollarni. 9 million so'mdan aytilyapti bu o'kizlarni. Hozirda savdosi 8 milliondan bir tekis quyuq suyuq bo'layotgan ekan. Mana hammasi normal boqiladigan ho'kizlar, boqishga tayyor bunday bo'lganda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir bularni ham ko'rsatamiz. Endi bozorni ichida qanday chiqadi bilmadim. Mana hammasi normal. 8 milliondan hozirda savdosi bo'lib turibdi bularda. Xo'sh, keyingi o'kizlarimiz sal kattaroq variantlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. 12 million so'mdan aytilyapti. Hozirda uchalasi bir joyda 11 milliondan 33 millionga berilmayapti mana shu uchta ho'kizimiz. Uchalasi 11 dan 33 millionga. Ularichi? Nariyaqlari? Aysam. 11 bo'ldi. Mana aka, ko'rsatamiz. Bo'ylari 1.20 lar bor. Bemalol baland o'kiz endi. Unda bo'lganda 1.25 ham bor ekan buning ichiga. Endi plus minus 3-4 cm 5 cm'gacha adashishimiz mumkin, lekin taxminan qurilishda ishlagani uchun hisob kitobini olib aytyapti. Bular qanchadan rais? 10 dan savdosi bo'lyapti. Yashang. Bular uchalasi 10 million so'mda savdo bo'lib turgan ekan. Mana. Mana bu sotilganlarni ham ko'rsatamiz. 6 million 800 ga mana shu qora o'kizimiz ham sotildi hozir ertalabdan. 6 million 800 ko'rayotgan bo'lsangiz, bu ham normalda boqma o'kizchalar 2 ga endi to'layotgan bo'lishim kerak bunday bo'lganda. 6 million 800 ko'rib qo'ying. Bozorda keyin mollarni ham yana solishtiradi. Ajar, men mana shu yerga qo'yishim sana bor. Bu qora sizdanmi qora? Ha, o'tib baylama. Baylama devor. Yo'shimun baylama. Xo'sh, mana shu o'kizni hozir birinchi videoda ko'rsatib o'tdik. 25 million so'm narx qilinayotgandi, sotildi 19 million so'm narxga mana shu o'kiz ketdi. Bo'lganda hozir ertalab mana kelganiga hali 20 mingdan bo'lgani yo'q, 19 millionga sotildi o'kiz mana. O'kizni yaxshi aylantirib ko'rsatamiz. Bellari ham qamon bo'lib qopti mana. Orqa tomonlardan ham yaxshigina boqilgan o'kizimiz. Mana oldi tomonlardan ham yaxshilab aylantirib ko'rsatib o'tib ketamiz. 19 million naqd. Savdo qancha bo'libdi? 19 million naqdga sotildi. Keyingi o'kizlarimiz sal kichikroq varianti 5 million 800 ming so'mdan bo'lyapti. Ba'zi videolarimiz quyoshga qarab qolyapti, uzr so'raymiz bulardan. Mana 5 million 800. Aytilish qancha? 6 berdi. 6 berdi yaxshi akalar. Mana. Mana akalar taniganlar barchasiga salom yo'llayaptilar. Akamiz mana. Mana aka 6 million bo'lsa, ol deb aytirishdi akalar. Aka bu qancha bo'lib qoldi? 85 savdosi. 8 million 500 mana savdosi bo'ldi. Ko'kizimiz uyaldi shekilli chizib ketdi. Qancha bo'lib qoldi bu? Hech bir deyapsiz. Aka qancha bo'lib qoldi? 11 deyapsiz. Savdosi 9 mana. Uzun ho'kiz ekan bu ham. Mana ko'rayotgansiz. Uzun ho'kiz ekan. 11 million aytilyapti. 9 savdosi bo'lib qopti.